Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizda mana yangiliklar. Двойняшка uzuklarimiz kelgan. Hop, mana endi двойняшка miz. Bog'chasaroy sarig'i kelgan. Shaxmat uzugimiz, X model uzugimiz, Gucci uzugimiz kelgan. Hop, Bog'chasaroyi komplekt sarig'i, shaxmat komplekti, keyin mana 44 probali komplektlarimiz. Shaxmatimizda yana bor mana. Hop, yetti go'zal uzugimiz keldi. Огранка li, usti oq varianti. Keyin yangilik uzuklarimiz kelgan mana. Bu ham chiroyli model ekan, yangi chiqdi. Ikki xili bor buni. Mana bunaqa kattaroq varianti ham. Турецкий model bular, ranglari ham o'sha mana bunaqa sariqroq, limonka rangga tortib ketadigan. Chiroyli chiqibdi. Keyin shunaqa турецкий modellar boshqacha komplektlarimiz ham kelgan. Bularning ham ranglari shunaqa sal limonkaga tortib ketadi. Usti oq, brilliant model. Soni ko'p emas bularni. Bundan kelgan. Usti огранка lisi. Shaxmatni ham usti oqi, o'sha rangi buniki ham sariqroq varianti, bu ham chiroyli chiqibdi. Keyin mana koronalarimiz ham kelgan. Soni ko'p emas bu ham, mana xolos. Bunaqa yangilik modellar bor. Rasm ham qilib beramiz ularni.